Ana endi marhamat, chiroyli o'yinlarga tayyor qilamiz. Barcha barchangizni. Yil oxir yiljiq bo'lsang, o'lgandagi yiljiq bo'lsang. Oqqushimdan juda o'lgandagi yiljiq bo'lsang. Çekip başımda, hamza akli içine acikim
kanalimizdagi rozigrish davom etmoqda. Mana ko'rib turgan Spark'ingiz va bundan tashqari yana bitta Spark, bitta Nexia, ikki jami 3 ta mashina qo'yilgan. Jami 1.5 mingta bilet. Bilet narxlari O'zbekistonga ham sotilmoqda. O'zbekistonga 150 ming so'm Agrobank kartasiga to'lov qilasiz. Rossiyada bo'lsangiz 1000 rubldan to'lov qilasiz. Agar boshqa davlatda bo'lsangiz $50 3 ta, $100 7 ta bilet sotib olishingiz mumkin. Chekini to'lov qilganingizdan keyin Telegram raqamidan yuborasiz va administratorlarimiz sizga bilet yozib berishadi. Xohlasangiz o'zingiz tanlagan nomerni olasiz, agar siz tanlagan nomer sotilmagan bo'lsa yozib berishadi, bo'lmasa boshqa nomer tanlab olishingiz mumkin. Undan tashqari 40 ta mayda sovrinlarimiz bor. Ko'pchilik aytishadi, O'zbekistonga ham sotyapsizmi deb, ko'pchilik tushunmagan yoki eshitmagan bo'lishi mumkin. O'zbekistonga ham bilet sotamiz. Shoshilinglar aziz do'stlar, biletlar juda ham kamayib bormoqda. Omadlaringizni sinab ko'ringlar.
Thank you.
bizning kanalimizdagi rozi kirish davom etmoqda. Mana ko'rib turgansiz parkingimiz va bundan tashqari yana bitta Spark, bitta Nexia, ikki jami 3 ta mashina qo'yilgan. Jami 1.5 mingta bilet. Bilet narxlari O'zbekistonga ham sotilmoqda. O'zbekistonga 150 ming so'm Agrobank kartasiga to'lov qilasiz. Rossiyada bo'lsangiz 1000 rubldan to'lov qilasiz. Agar boshqa davlatda bo'lsangiz $50 3 ta, $100 7 ta bilet sotib olishingiz mumkin. Chekini to'lov qilganingizdan keyin Telegram raqamidan yuborasiz va administratorlarimiz sizga bilet yozib berishadi. Xohlasangiz o'zingiz tanlagan nomerni olasiz. Agar tanlagan nomer sotilmagan bo'lsa yozib berishadi, bo'lmasa boshqa nomer tanlab olishingiz mumkin. Undan tashqari 40 ta mayda sovrinlarimiz bor. Ko'pchilik aytishadi, O'zbekistonga ham sotyapsizmi deb, ko'pchilik tushunmagan yoki eshitmagan bo'lishi mumkin. O'zbekistonga ham bilet sotamiz. Shoshilinglar aziz do'stlar, biletlar juda ham kamayib bormoqda. Omadlaringizni sinab ko'ringlar. Hey!
bilasan.